Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eh, sen qachon katta bo'larkan sana, jonga tegib ketdi. Mayli, hozir ham kichkina emassan. Hozirdan o'rganishing lozim. Nimani? Nimaligini uyga borganingdan keyin bilasan. Hozir bilsam-chi, qaysar bo'lma. Men qaysarlarni yomon ko'raman. Bo'pti, bo'shashib, boshini o'rindiq orqasiga qo'ydi Suyunboy. Boshqa so'ramayman, amaki. Bu odating yaxshi, faqat esingda bo'lsin. Bizning ishda sotqinlik ketmaydi. Halol bo'lish kerak, chunki o'rtada pul o'ynaydi. Suyunboy baribir hech narsani tushunmagandi. Faqat Ahaddan qo'rqqanidangina har bir gapini ma'qullab borardi xolos. Oradan bir oy vaqt o'tdi. Lolaning oyoqlari ancha tuzalib, o'zi mustaqil hassada yura oladigan bo'ldi. Biroq uyda yeyishga deyarli hech vaqo qolmagandi. Qo'shnilarning ham bora-bora oyog'i uzildi. Yaxshiyamki, bir paytlar tomga picha non quritib berkitgan ekan. Shu esiga tushib, inqillay-inqillay narvonni qo'ydi-da, yuqoriga ko'tarildi. Bir tekis kesilgan nonlar shaldirab quribdi. Tom o'rtasida o'tirgan ko'yi qisirlatib non yeya boshladi. Xayolida esa butkul boshqa o'y. Bu yog'iga qanday yashaydi? Qanday pul topadi? Mana erni ham qamatdi. Endi pul topib keladigan hech kim yo'q. Kimsan, hech qachon qadam bosmasligi aniq. Hada, nimaga ham kelardi? Oladiganini olib bo'ldi. Erkak kishi bir ayol bilan uzoq vaqt birga bo'la olmaydi deyishardi. Jonga tegarmish. Ayniqsa, kimsanga o'xshagan boylarga qo'yib bersa, har kuni xotin almashtiradi. Essiz, ovoz chiqarib o'ziga-o'zi gapira boshladi Lola. Erim farishta ekan. Begona ayolga qayrilib qaramasdi. Mahalladagilar yaxshi ko'rishardi uni. Halol edi-da. Men ahmoq qadriga yetmadim. Bittagina bolasini sig'dirmay haydadim, xo'rladim. Yo'q, qamoqiga boraman. Oyoqlariga yiqilib kechirim so'rayman. Mayli, yuzimga tupursin, ursin, tepkilasin, kechirsa bas. Bolasini ham topib kelaman o'zim. Lola shosha-pisha qurigan non bo'laklarini xaltaga tiqib pastga tushdi. Ehtiyot shart hassani tashlab yurib ko'rdi. Hammasi joyida. U darajada tez yura olmasa-da, har holda eplarkan. Men Suvonqulni albatta uyimga olib kelaman, ko'nglidan o'tkazdi Lola va kiyimlarini kiydi-yu, uy darvozasini tambalab yo'lga tushdi. Ahad shaharning boshqa chekkasida yasharkan. Ularni 5-chi qavatdagi 3 xonali kvartirada jinsi shim, qora futbolka kiygan, sochlarini chiroyli turmaklagan, 20 yoshlar oralig'idagi qoramag'iz ayol kutib oldi. "Voy, bu bolani nega uyga yetaklab keldingiz?" Ichkariga qadam qo'yishlari bilan Ahadni chetga tortib so'radi u. "Turishini qarang, hamma yog'i kirchir. Biror kasali bo'lmasin tag'in. Esingni yeganmisan, to'lg'on?" tutaqib ketdi Ahad. "Qanaqa kasal? Men buni o'zimizning ishga o'rgatmoqchiman." Voy bo, shogird orttirgilari kelibdi-da, lab burib teskari qaradi to'lg'on. Ehtiyot bo'ling, sizdan o'tib ketib, bor tochkalaringizga egalik qilib o'tirmasin. Mayli, egalik qilsa qilar. Faqat bir narsani sezib turibmanki, bu bola yaxshilikni unutmaydi. Ko'zlarining chaqnashini qara, undan zo'r shogird chiqadi. Bo'pti, gapni ko'paytirmay buni vannaxonaga kiriting. Sal yuvinib odam bashara bo'lib olsin. Opajon, siz eringiz bilan ertaga kunduzi soat 3:00 da uchrashasiz, dedi turma soqchisi Lolaning qo'liga qog'ozcha tutqazarkan. Mana bu qog'ozni ehtiyot qilib qo'ying. Shu siz ichkariga kiritishmaydi. Bo'pti, aytgancha men bu yerlarni yaxshi bilmayman. Qayerda tunashim kerak? Joy poyi bormi turmangizning? Turmada faqat kamera bo'ladi, kuldi soqchi. Xov, ana bu hovlilarni ko'ryapsizmi? Ha, ko'rdim. Pulini bersangiz, o'zingiz istagan hovlida yotib dam olaverasiz. Shunaqami? Voy baraka toping, xayr bo'lmasa. Umrida turmani ko'rmagan Lola, garchi soqchilar hamrohlik qilib ketishayotgan bo'lsa-da, biroz dovdirab qoldi. Ustiga ustak onda-sonda ko'rinib qoladigan mahbuslarning och nazar bilan o'ziga tikilib qarayotganini ko'rib qo'rqdi ham. Shu ko'yi soqchining ketidan bir uycha ichkarisiga kirib bordi. O'rtaga uzun stol qo'yilgan. Atrofida xuddi shunday uzunlikdagi taxta o'rindiqlar. Xona devorlari betondan qilingani uchun bo'lsa kerak,
ichkari ancha salqin. Shu yerda o'tira turing, deya joy ko'rsatdi soqchi unga. Hozir eringizni olib kirishadi. Xo'p. Oradan 5 daqiqacha vaqt o'tib, xona eshigi ohista ochildi. Lola eshikka ters o'girilib o'tirgandi. Yuragi bezovtalanib, qo'qqisdan orqasiga o'girildi-yu, ro'parasida cho'pday ozib ketgan, soqollari o'siq, sochlari qirib tashlangan Suvonqulni ko'rdi. Birdaniga gapira olmadi. Negadir tili tanglayiga yopishgandek jim turib qoldi. Suvonqul ham indamay stol qarshisiga kelib o'tirdi-da, oynadan tashqarini kuzatgan bo'ldi. "Eson omonmisiz?" nihoyat sal o'zini bosib olgan Lola yig'lamsirab so'radi. "Ko'rib turganingdek, hamon derazadan ko'z uzmay javob qildi Suvonqul. Buncha ham ozib ketibsiz. Buni o'zing juda yaxshi bilib turibsan. Men ozdirdim-a sizni? Hammasi Xudodan. Sen kim bo'psan? Bandasan. Yo'q, hammasiga men sababchiman. Kechiring, qadringizga yetmadim. Tovuq miyaligimga, ahmoqligimga bordim. Mana, bugun hammasini tushunib, oyog'ingizga bosh urib keldim, dadasi. Dadasi dema, to'q urdi Suvonqul. Men senga begonaman. Yo esingdan chiqdimi? Lola bir muddat sukutga cho'mib turgach, beixtiyor yig'lab yubordi. Esimdan chiqqani yo'q, ammo hammasini boshqatdan boshlash mumkin-ku. Men hech qachon sizning betingizga tik qarab gapirmayman. Hurmatingizni qilaman. Faqat meni itarib solmang. Istaysizmi? Uyimni sotamiz u, shaharga ko'chib ketamiz. Shaharga? Sen hali ham o'zgarmabsan. Yo'q, men butkul o'zgarganman. Siz sezmayapsiz xolos. Tavbamga shunchalar tayanganmanki, bilasanmi? Bolamni xo'rlaganlaringni sira unuta olmayman. Suvonqul o'rnidan turib davom etdi. Shuncha ishlardan keyin ham isiydi deb o'ylaysanmi? Xudo biladi, meni haydab yana kimlar bilan don olishganingni. U gapni eshitgan Lola birdan hushyor tortdi. Yo'q, yo'q, aslo unday demang. Menga sizdan boshqasi kerakmas. Mana ko'ring, qo'shnilar urib oyoqlarimni sindirib tashlashgandi. Endi o'zimga kelyapman. Jon dadasi, kechiring, uyimizga qayting. Huvullab qoldim sizsiz. Suyunboyni qaydan bo'lmasin topib kelamiz. Qamatishga qamatib, tag'in o'zing bu yerga kelganingni tushuna olmay turibman. Xudo biladi, balki ahvolimni ko'rib, ustimdan kulish niyatida kelgandirsan. Men sizdan uzr so'rash, oilamizni tiklash uchun keldim. Xudo shohid. Shunaqa degin. Suvonqul cho'ntagidan sigaret olib tutatdi. Unda yana 5 yil kutib turishingga to'g'ri keladi. Hechamda kutib o'tiradigan ahmoq yo'q. O'zim qamatdimmi? O'zim chiqarib olaman. Mahbus, uchrashuv vaqti tugadi. To'satdan eshik ochilib, ostonada soqchi paydo bo'ldi. Lola shosha-pisha o'rnidan turdi-da, Suvonqulning qo'llarini ushladi. Mana ko'rasiz, 1-2 oyga qo'ymayman, shivirladi u ko'z yoshlarini artib. Albatta chiqarib olaman. Xayr, dedi Suvonqul chiqib ketayotib. Uyiga qaytgach, Lolaning ko'ziga qishloqdagi sharmandaliklar, qo'ni-qo'shnilarning chekka-chekkadan qilayotgan shivir-shivirlari ham ko'rinmadi. U haqiqatdan yolg'iz, qarovsiz qolgan kunlaridagina erning, oilaning qadriga yeta boshlagandi. Endi Lola ana o'sha yo'qotilgan oilasini tiklash harakatiga tushdi. Buning uchun bahona ham topildi. Men kimsaning xotinini sudga beraman, dedi u qat'iy. Shifoxonada yotganimda tergovchilarga qo'yib bergan imzoim hisobmas. Baribir u menga tovon puli to'lashga majbur. Ana shu yo'l bilan erimni qutqarib olaman. Mayli, nima deysa deyishaversin. Ishim yo'q. Boylar shunaqa ishlar qila oladi-yu, men eplay olmaymanmi? Oradan ko'p o'tmay Lola niyatiga yetdi. Kimsanakaning xotini Jannat ayani sharmandalik bilan bo'lsa-da, sud qora kursisiga o'tkaza oldi. Sud to'plangan hujjatlarni, guvohlarning ko'rsatmalarini o'rganib chiqib, Lolaning talabini qondirdi. Endi kimsanaka Lolaga naqd 1,000,000 so'mni sanab beradigan bo'ldi. Faqat Jannat ayaning alami bir dunyo edi. Hali ko'raman, dedi u sud zalidan chiqib ketarkan. Bu dunyo buzuqlarniki bo'lib qolgan bo'lsa ko'raman. Xudo bor, sen erkakning qo'liga zor bo'lib o'tmasang rozi emasman. Menga shu qora kunlarni ko'rsatganing uchun hali xor zor bo'lasan. Fohishaliging, birovning haqqiga xiyonat qilganing uchun hali azoblarga duchor bo'lasan. Bu dunyo qaytar dunyo deb qo'yibdi.
iloyo xor zor bo'lgin, juvonmarg bo'lgin, deb qarg'adi jannataya.